assalomu alaykum aziz obunachilar aziz yurtdoshlar va qadrdonlarim azizlar kanalimda yangi bo'lsangiz yoki mani videolarimni obuna bo'lmasdan ko'rayotgan bo'lsangiz albatta tezroq mana shu videoni tagida qizil bilan yozilgan подписаться tugmachasini bosib qo'ying va qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying bu sizga bizni keyingi videolarimizni o'tkazib yubormaslikda yordam beradi azizlar bosdingizmi kanalda boshladik azizlar bugun gaplashib o'tadigan qiziq mavzumiz bu homiladorlik testi haqida bo'ladi ya'ni homiladorlik testini qachon qilsa aniq javob ko'rsatadi shuni gaplashib o'tamiz unda bo'lmasa boshladik azizlar boshlamasdan oldin yarim daqiqa vaqtingizni olaman men youtubeda yana bitta kanal ochdim ya'ni ikkinchi kanalim bu doktor s deb atadim bu kanalni bu yerda o'zingizga kerak bo'lgan qisqa videolarni topishingiz mumkin tibbiyot tomonlama qisqa lo'nda va foydali videoroliklar har kuni joylab boramiz albatta bu youtube kanalimga ham o'tib obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin bu youtube kanalni сылкasini mana shu videoning tagida opisaniyada va kommentariyada qoldiramiz azizlar albatta o'tib obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin kanalda bo'lmasa mavzuga keladigan bo'lsak azizlar aniq ko'rsatish uchun test bu birinchi navbatda nima qilishingiz kerak siz hayzingiz keladigan kunni aniq bilishingiz kerak bo'ladi masalan masalan yigirmanchi yanvarda sizni hayzingiz kelishi kerak agar shu kuni hayz kelmasa siz shu kelmagan kundan plyus yetti kun qilasiz ya'ni yigirma yettinchi yanvar kuni siz testni qilasiz yigirmanchi yanvarda test yigirmanchi yanvarda hayz kelishi kerak edi hayz kelmadi siz yigirma yettinchi yanvarda test qilishingiz kerak bo'ladi ya'ni hayz keladigan yani kunga yetti kun qo'shib shundan keyin siz test qilsangiz aniq javob ko'rsatadi ya'ni to'qson to'qson to'qqiz foizgacha aniq ko'rsatadi agar sizda homiladorlik bo'lsa homilador deb chiqaradi homilador bo'lmasa homilador emas deb chiqaradi bu ikki полоска bo'lsa homilador bir polоска bo'lsa homilador emas buni ishlash mexanizmi qanday ishlash mexanizmi xgchi garmoni bilan bog'liq ya'ni siydikdagi xgchi garmoni bilan bog'liq bu test shu bilan ishlaydi agar xgch bo'ladigan bo'lsa sizda testda homilador deb chiqaradi bu azizlar qachon ishlab chiqariladi qachonki homila matkaga borib yopishgandan keyin uning varsinkasidan xgs garmoni ishlab chiqariladi bu esa qonda xgsni ko'payishiga va siydikda ham chiqishiga olib keladi shundan keyin esa sizdagi test oddiy testlar bu homiladorlikni aniqlashi mumkin shuning uchun azizlar esingizda tuting hayz keladigan kuni hayz kelmasa shundan yetti kun o'tgandan keyin test qiling azizlar shunda sizda aniq javobni olasiz azizlar bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddamiz bizni kanalimizga o'tib obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin ha aytgancha test haqida test haqida batafsil ma'lumotlarni yana pastki videolarimizda topishingiz top top mumkin u yerda test turlari ya'ni homaladorlik testni turlari ularni ishlash mexanizmi hammasini batafsil tushuntirib o'tganmiz buni videosini ham opisaniyada qoldirishga harakat qilamiz azizlar sizlar bilan doktor sabir bo'ldi xayr salomat bo'ling sog'ligingizga e'tiborli bo'ling